Ishonasizmi, jo'rajon, mana shu o'g'ri tashlaganimga 8 yil bo'ldi. Ne joylarda bo'lmadim. Kazo-kazolar meni zo'rlashdi. Ichmadim. Lekin bugun hech kim zo'rlamasa ham, nimaga desangiz, darvozadan shundoq kirishingiz bilanoq bo'sh sukutga tushganimni sezdim. Baland poshna tufligingiz bormi? Topiladi. Bo'lsa, o'sha tuflini olib chiqing. Yuragimni sug'urib, oyog'ingizni tagiga tashlayman. Moshinangiz bilan yanching. Boshqasiga tegib ketdi, bevafo. Nurli, nurli, nurga cho'mgan bir xayol.